Azərbaycanlı yazıcı Elçin Səfərli öz vaxtında şun dedi gəndə. Əslində hər bir tolgan kun bu şəxsi yangi yil. Çünki aynan şu günü siz erişkən muvaffaqiyyətlərinizi, nəticələrini və keyinçəlik rejələrinizi ham belgiləb qoyuşunuz mümkün. Assalomu alaykum, hurmatli dostlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Bugun meni tug'ilgan kunim va siz yuborgan har bir tabrikni men o'qib chiqdim. Sizlarga katta rahmat. Bu yil shunaqa bir rejam borki, o'z kitobimni yozib tugatish. Kitobimni nomi Mening hayotimni 100 ta o'zgartirgan afsonaviy shaxslar Hillary Clintondan David Copperfieldgacha. Ushbu kitob qanday yozilyapti va kitob haqida eng qiziqarli 5 ta faktorni bilmoqchimisiz? Demak, men sizlarni hozirning o'zida YouTube tashilgan Mr. Otabek TV kanaliga taklif qilib qolaman. Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda kitobimni prezentatsiyasida ko'rishganda, ko'rishguncha.